Hop, havaya salom do'stlar, sizlar bilan o'tira. Bugun yana bir yangi, ajoyib va oxirgi streamimiz bilan siz aziz obunachilarni qarshilaymiz. Kim uchun qanaqa bilmadim, men uchun juda omadli bo'ldi. Bu yil men mashina oldim, 350 kaga yaqin obunachi yig'dim, ya'ni nolisam bo'lmaydi. Bu yil men uchun umuman bu yil zo'r bo'ldi. Ахри. Яздаги. И давайте все вместе. Мужик болит, а? Хайп кылып ахырыны кесип ташап, башыны кесип, ахырыны кесип, гапырган гапын толук койыла, койсайла. Ахыргы стрим кылды. Не бармастан, ол яздаги ахыргы стрим анасын эн сын бир. Окей. Бүгүн кайфият айлана, ундан да гүзалдыр, айдан да гүзал кылып көтөрөбүз. Nice. Ovozam qo'shdim. Yo'q, ovozdan gapirsinmi? Lekin taklif bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Nimani qo'shib? Bor yo'q, bu yengil shamol. O'zbekistonda svet tugaydimi, gaz tugaydimi, lekin hech qachon darmiz tugamaydi. Yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan bo'ronlar keladi. Bo'ronlarga tayyor bo'ling. Hozir o'zingizni nima qo'shib qo'ygansiz? Oriyo yengil jamo. Bu eng kam danat kishani qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ha, men ham danat qo'yib qo'yman, 10 rublikka. 10 rubl o'chirib qo'ydi. Mana u Zainab qilyapti. U 100 rubl qilib qo'ydi. U bilan sizdan ham pul ko'payib ketdi. Chaskalar boshladi. Negativ anaqa negativlar ham danat qilib yozish o'rganyapti. 10 rubl, 10 rubl qilib asakidagi o'tiradi. Keyin ba'zi bilan uni qiladi, nima deb. Sıra like basken ile sarı ben erpen oho A few moments later. Nima bo'ldi hozir? Men qana qil? Men uni ko'r. Men No. Qanday bo'ldi bu? Bir yılda tırt etti, ben tırt etti oğlum kakana. Nihuya ne понял. Ну, очень интересно. Joyla jama yaptı bana, Igro Kreston Pepas geç koyan mı şu? Yatmakçı ben işte. Ben senge, utken sefer, mene joyimge, vashi çıkma, digen midim? Şuna kadar digen midiyiz? Vaaay! Kon tokuladı mı değil mi? Gari. Day 2. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ana shunaqa oldin ana. Assalomu alaykum. Yaxshi xush mishdim. Boramiz. Ko'r ko'r ko'r. Arqasida ham. Yaxshi. Chiqtiring. Bir minut. Ha? Zor narsa aytayım, Dravavik'te bo'lsa agar. Ketish kerak Dravavik'te bo'lsa. Degan ekan. Magazinda odam. Odam kelyapsiz. E? Ikkita odam bo'pti, ikkita odam. Bitta David o'tdi. O'zi to'g'risi rosa qiynalganman, deyman. Turmuşum o'xshamagan. Hozir ikkita bolam bor. Yoshligimda ota-onaman deb dumga tashab ketishgan. Hozir to'g'risi nima qilishni ham bilmayman. O'shaning uchun sizdan maslahat so'ragani kelgandim. Yordam bering iltimos. Tushunarli, tushunarli. Sinim,
O'zi boshingizda mana shuncha problemingiz bor ekan. O'zi nechinchi yilsiz? 2005. 2005? Ha, 2005. Deb aytganda qo'ya. Baland poshna tufligingiz bormi? Bo'lsa, bo'lsa o'sha tuflini olib chiqing. Yuragimni sug'urib, oyog'ingizni tagiga tashlayman. Boshqasiga tekib ketdi bevafo. Rahmat. O'zbek ekanmi? Hozir istin sniperlar bor, yerangilik pachin ketib yurgan. O'zini chiqindan bir sniper qo'yibdi-yu. Yo, mali, o'z ketishvali, u yana so'kuvam qo'yibdi. Men so'kaman. Oke, slavarizdagi so'zlar yetmay qoladi, oke. Faqat so'kaman. Hozir asam yetmayman. Men o'zi shunday bo'lib, men endi o'tiribman, bo'lsa shuni. Oke. I'm a snake. Whoa! Okay. Bold, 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 bold. John, Nur, John, Nur. Urbo ma sanya. Bruh. John, Urbo ma sanya. Why? Urbo ma yattı John. John is tola you? Yeah, John is tola ya. И давайте все вместе. John, I'm вообще кем говорю сейчас, хоз бар. O'zimga shunaqa ko'rinibdi o'zimga. Nima qildi o'zimga? Tugadi.